بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنالر Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlar. Uzatning sahabalardan Allah ta'ala uzu razı bugen busun. Kıyametke kadar ularge haq yolda tabi bugen irgeşken ahli sünna vel cema'a akidestegi musulman cemaatke Allah ta'ala'nın rahmeti, necati ve nusratı busun. Bugün nöbetten taşkarı sohbetimiz fikhke ait. Fikhe dair bir mesele üstüde toxtalmoqchimiz sebebi shu kunlarda yana meni o'zi shaxsiy maktub qutichamga ham xatlar keldi mendan so'rash masalasi yana shu mavzu bo'yicha savollar ko'tarildi. Doim bu mavzu o'zi yilda 2-3 marta ko'tarilib turadi. Bu to'g'risida yaxshi kattagina maqolalar, ilmiy tahlillar, tahqiqlar qilib o'rtaga qo'yganimiz bor. Xususan ustozimizni bu to'g'risidagi zikr ahlidan so'rangda alohida javoblari, savolga bergan javoblari bor. Va men o'zimni ham bir maqolam bor. Ya'ni mavzu javrab haqida, javrab. Biz fiqhiy istilohga ko'ra uni javrab deb nomlayapmiz. Mavzuyimizning nomini javrabga masx tortamizmi yoki paypoqqami deb sarlavha qo'ydik. Sababi bu sarlavhani o'zidan biz men bir narsaga ishora qilmoqchi bo'lganman. Sarlavhani o'zida alohida bir ishora bor. Ya'ni javrob bilan, ya'ni shar'iy istilohdagi biz namozlarimizda unga masx tortishligimiz to'g'risidagi javrob bilan biz hozirgi kunda kiyib yurgan paypoqlarimiz o'rtasida farq borligiga ishora qilish maqsadida shu sarlavhani qo'yganman. Ya'ni shunga ishora ma'nosida, ya'ni javrobga mas tortamizmi yoki paypoqqami? Bu ikkalasi ikki xil narsa ekanligiga shu sarlavhada ishora bor. Demak, mavzu javrobga mas tortishlik joizmi yoki joiz emasmi to'g'risida so'z boradi. Aslini olganimizda javrobga mas tortishlik to'g'risida 4 mazhab ulamolarimiz mujtahid ulamolarimizning deyarli barchalarida ixtilof yo'q. Barchalari javrobga, ya'ni qaytaraman, javrobga masx tortishlik to'g'risida ixtilof qilishmagan. Mazhab ulamolarimiz va mujtahid ijtihod qilgan mazhabni ichidagi mujtahidlarimiz bo'lsin yoki mutlaq mujtahidlarimiz bo'lsin yoki zohiriy mujtahidlar Ibn Hazm, Ibn Taymiyya rahimahullohga o'xshagan ma'lum bir asosdagi mujtahidlarni, ulamolarni ham fikriga ko'ra javrobga masx tortish to'g'risida ixtilof yo'q. Ixtilof javrobning sifati to'g'risida ixtilof bo'lgan. Qanday javrobga masx tortishlik to'g'risidagi ixtiloflar mujtahidlar orasida bir oz tortishuv masalaga aylangan. Yana shuni so'zni boshida eslatib qo'yib aytishim kerakki, mutlaq mujtahidlarimizdan yuqorida aytganimdek 4 mazhab ulamolarimizning mutlaq mujtahidlarining barchasi va mazhab ichidagi mujtahidlarning ham deyarli barchalari va zohiriylarni ham deyarli barchalari istisno tarafsiz bitta ikkitalari istisno qilsak-da, lekin deyarli barchalari biz bugungi kunda odatiy kiyib yurgan yubqa, suv o'tib ketadigan shaffof ich ko'rinadigan paypoqlarga masx tortishlikka ijozat berishmagan. Qaytaraman. Mutlaq barcha mujtahid ulamolarimiz biz bugungi kunda odatiy kiyib yurgan yubqa, shaffof, suv o'tib ketadigan paypoqlarga masx tortishlikka ijozat, mutlaq ma'noda ijozat berishmagan. Demak, ikkita narsani qaytarib aytdik. Ikki narsani qaytarib aytdik. Ovoz sal past kelyapti, chekindi. Hozir. Demak, javrobga masx tortishlik to'g'risida barcha ulamolar islom nomidan ahli sunna val jamoaning mujtahidlari nomidan barchalari javrob ma'nosiga masx tortishlikka ittifoq qilishgan. Masx tortishlikda muammo yo'q.
Lekin javrobni sifati to'g'risida ixtiloflar bor. Ba'zilari boshqa ixtilof, ba'zilari yana qandaydir ixtiloflarga, u ixtiloflar to'g'risida biroz to'xtalamiz. Lekin yana qaytarib aytaman, o'sha barcha mujtahid ulamolarimiz va zohiriy ulamolarimizning barchalari biz odatda kiyib yurgan odatiy paypoqlarimizga mas tortishligimizga ruxsat berishmagan. Shu o'rinda javrob haqida qayerda, qaysi joyda mavzu ko'tarilsa, biz eshitgan bilganlarimizning orasida o'sha ilmiy mavzuga ilmiy yondashmaganlarning deyarli barchalari bu masalaga mantiqiy qarashga harakat qilishadi. Matn turibdi, dalillar turibdi, shu dalillar o'rtasida gapni xulosasini aytmasdan turib mantiqiy yo'nalishga burishga harakat qilishadi va aytishadiki, javrob to'g'risida ixtilof bor. Ba'zilar shu tortsa bo'ladi deydi, ba'zilar tortsa bo'lmaydi, biz ixtilof sifatida tortsa bo'ladini olamiz deb. Bugungi kunda biz kiyib yurgan odatiy paypoqlarga mas tortishlikka ijozat berishga harakat qilishadi. Yana bitta qaytarayin, bugungi kunda biz kiyib yurgan odatiy paypoqlarga biror dona ulamo ruxsat bermagan. Buni isbotini ilmiy ravishda keltiramiz. Shu joyda fiqhiy masala haqida gaplashganligimiz uchun mujtahidlar, to'rt mazhab ulamolarimiz va zohiriy ulamolar, hadisni o'zidan biz fiqh olamiz degan va bunga munosib bo'lgan o'sha hadis yo'nalishi bo'yicha o'zlarini ijtihod ma'nosidagi ilmlari bo'yicha loyiq bo'lgan ulamolar hadisdan fiqh olishlikda o'zlariga yarasha usul qoidalarni ishlab chiqishgan. Mujtahidlarning mujtahid bo'lib tanilishliklarining asosiy sabablari mana shu. Ular hadislarni o'sha ma'lum bir adatdagi hadislarni o'qib, o'rganib, yod bilib, qaysi hadis qachon, qanaqa, qaysinisi nasx qilingan, qaysinisi mansux ligini bilib, oyatlar va asosiy dalillarni o'rganib chiqqandan keyin o'sha hadisdan fiqh olishlikda o'zlariga xos usullarni ishlab chiqishgan. O'sha usullar asosida mazhablar shakllangan. Misol uchun deylik, Hanafiylik mazhabining o'zini xos uslubi bor, o'zini xos usuli bor, usuli fiqhi bor. O'sha usuli fiqhiga mos tushsa, hadisga amal qilishlikni ijozatini bergan. Agar ular o'sha o'zlari bilgan, o'zlaridagi ma'lumotga yarasha o'zlarining usullariga tushmasa, hadislarga amal qilishlikni amal qilmasligini aytishgan. Bitta sodda misol aytaylik, misol uchun bir hadis nasx bo'lgan bo'lsa, Hanafiy mazhabi ulamolarining ijtihodiga ko'ra, ularga yetib kelgan dalillarga asosan o'sha hadis nasx bo'lgan, amaldan qoldirilgan, shuning uchun ham u hadisni olishmagan. Mana bitta usul shu qoida shu. Yana deylik, masalan, avvalo Hanafiylarda ham yoki boshqa mazhab ulamolarida ham avvalo asos bir narsaga amal qilishlikda asl nima degan savolni o'rtaga qo'yilsa, asl oyati karima deyishgan. Birinchi oyat, Qur'oni Karimdagi oyat karima. Oyatni ham mana Qur'on darslarimizda, Qur'on suhbatlarimizda aytyapmiz. Uni ham nosxi, mansuxi, mutlaqi, muqayyadi, tanzili, tahkimi, mutashobihi bularni bilgandan keyingi mavzu demak. Demak, ilk amal qilishlikka loyiq bo'lgan matn oyat hisoblanadi. Oyat amal qilinishlikka eng loyiq bo'lgan matn hisoblanadi. Ana undan keyin u oyatni o'zida bir hukm kelgan bo'lsa, unga amalni chetga surib, uni o'rniga bir hadisga amal qilib ketadigan bo'lsangiz, ulamolar o'sha hadisga endi shartlar qo'yishadi. Oyatga amal qilmasdan turib, hadisga, o'sha oyat ma'nosidagi hadisga amal qilib ketsa bo'laverishi uchun hadisga o'ziga yarasha shartlarni qo'yishgan. Mana shu shartlar, mana shu usullar to'rt mazhab ulamolarining ijtihodi, usul ijtihod usullari shakllanishiga turtki bo'lgan. Bu ko'p turtkilardan bittasi. Demak, bugungi mavzuyimiz bo'yicha javrob. Javrob masalasi qaysi o'rinda kerak bo'ladi desa, tahorat mavzusida kerak bo'ladi. Tahorat qilgan odam oyog'ida oyoq kiyimiga mashq tortishligi to'g'risida Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda oyat nozil qilmagan. Ya'ni oyoqdagi oyoq kiyimiga mashq tortishlik to'g'risida biror dona oyat yo'q. Mana Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo namozga turish paytida tahorat qilishlikka buyurganda marhamat qiladiki, a'udubillahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim.
Ya eyyühellezine amenu ize kumtum ile salati fagsilu vucuhakum ve eydiyekum ilel merafiqi ve msahu bi ruusikum ve arculakum ilel ka'beyn. Sadakallahul azim. Mana şu ayet kerimede aytadik Allah Teala, ey iman keltirganlar, agar namozga turadigan bo'lsanglar, ida qumtum ila salati, namozga turadigan bo'lsanglar, fagsilu vujuhakum, yuzinglarni yuvinglar deyapti Alloh taolo. Fagsilu vujuhakum va aydiyakum ila al-marafiq. Qo'llaringlarni tirsagi bilan birga qo'shib yuvinglar. Bu yerdagi ila ma'a ma'nosida. Bu ham fiqhda alohida o'rganiladigan mavzu. Demak, qo'lingizni ham tirsagigacha qo'shib yuvinglar. Orqasidan وَمْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ boshinglarga masx tortinglar وَأَرْجُلَكُمْ va oyog'inglarni ham yuvinglar ilal ka'bayni to'fig'i bilan qo'shib degan. Mana bu oyat karimadagi men urg'u berib aytayotganim arjulakum qiroati bor. Arjulakum qiroatini oyog'inglarni degandagi lom harfini a o'qisak buni fagsiluga atf qilinadi. Ya'ni oyog'inglarni ham yuvinglar deyapti. Demak, oyat karimadagi asl qoida nima ekan? Oyog'ni yuvish. Qur'oni Karimda oyoq kiyimiga masx tortishlik haqida biror dona oyat yo'q. Oyat karimada oyoq kiyimiga masx tortish yo'q. Lekin shu oyat karimani boshqa bir mutawatir qiroatida Alloh subhanahu va taolo shu joyda فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُوا لِكُمْ qiroati ham bor. Ya'ni oyog'inglarga ham masx tortinglar degan qiroat ham bor. Bu qiroatni asos qilib olib, bu qiroatga ko'ra shiyalar, ya'ni bu qiroat mutawatir qiroat, barcha Qur'on ilmidan xabardor bo'lgan qurrolar tomonidan rivoyat qilingan tilovatlardan bittasida arju likum o'qilgan. Ni ham bor. U ham bor qiroatda. Namozda arju likum deb o'qisangiz namozingiz buzilmaydi, ya'ni. Bunda demak, oyoqqa ham masx tortinglar degan ma'no kelib chiqadi. Oyoqqa ham masx tortinglar degan gapni shiyalar olishi, shiyalar tahoratida oyog'ini yumaydi. Ular oyog'iga masx tortadi. Buni shiyalar bilan oldi berdisi bo'lgan, bordi keldisi bo'lgan ularda qo'ni qo'shni yashagan yoki ularni fiqhidan xabardor odamlar barchasi bilishadi. Mana biz o'rganmoqchi bo'lgan mavzu javrobga masx tortish to'g'risidagi mavzuda ilk murojaat qilishimiz kerak bo'lgan manba Qur'oni Karim. Qur'oni Karimda oyat karimada Alloh taolo oyoqlarni yuvishga chaqiryapti. Oyoqlarimizni yuvishimiz kerak. Endi arjulikum qiroatiga ko'ra nima deb tushunamiz desa, arjulikum qiroatini, ya'ni oyog'inglarga masx tortinglar qiroatini hadis sharif bayon qilib berish kerak. Biz qayta-qayta ta'kidlab aytyapmiz, qayta-qayta mu'minga eslatma foyda beradi degan mavzuda eslatyapmiz. Bizga faqat Qur'on yetadi deydigan shakkok, noxolis, aqli zaif toifani gapiga mana shu joyda ham raddiya borki, hech qachon ular Qur'onni o'zidan hukm chiqarib amal qilishlikka imkoniyat topisha olmaydi. Mana arjulikum qiroatini bayon qilib, tasdiqlab beruvchi hadisi shariflarda alohida matnlarga murojaat qilishimiz kerak. Xo'p, oyoqqa masx tortishlik kalimasini quruq oyoqni o'ziga masx tortamizmi desak, buni amalini, bu oyatga amal qilish jarayonini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga murojaat qilish orqali tushunamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan 70 dan ortiq sahobadan rivoyat qilingan hadis bor. Bu payg'ambar alayhissalomdan oz sonli rivoyat qilingan mutawatir hadislardan biri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam oyoq kiyimlariga, ya'ni mahsiga, teridan bo'lgan mahsiga masx tortardilar degan alohida hadislar bor. Bu hadislar mutawatir hadislar. Ya'ni shunaqangi kuchli hadislarki, o'sha hadislarga amal qilish oyatga amal qilishlikni o'rniga o'ta oladigan hadislar. Oyatga musulmon odam oyat turganda birinchi oyatga amal qiladi. Oyatdan topolmasa hadisga murojaat qiladi. Yoki ba'zi bir amallar bor, oyatga amal qilish bilan birga hadisga amal qilishlik
teng kelib qolishligi ehtimoli bor. Mana shu teng kelib qolishlik hadis mutawatir darajada bo'lishi kerak. Mutawatir nima desa, mutawatirni ulamolarimiz ta'riflashgan. Raviylar, 3 tabaqa raviylarning barchasi 10 tadan kam bo'lmasligi kerak. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kamida 10 ta sahobi rivoyat qilgan bo'lishi kerak. Va sahobalardan ham kamida tobiyinlardan 10 ta rivoyat qilgan bo'lishi kerak. Va ulardan ham kamida tabaqa tobiyinlardan 10 ta rivoyat qilib, keyin muhaddisni qo'liga tushgan bo'lishi kerak. Bu shunaqangi katta taftishni talab qiladi. Mana shu darajadagi, mana shu ishdagi hadislarga mutawatir hadis deyiladi. Hadis sanat borasida mutawatir darajada rivoyat qilingan bo'lsa, ulamolar o'sha mutawatir hadisga amal qilishlikda oyatning buyrug'ini o'rniga o'sha hadisga amal qilishlikka ijozat berishadi. Bu endi istilohlar ma'nosida dastlabki tushunchalar hosil bo'lish uchun bu gaplarni aytib qo'ydik. Bu mavzular esingizda tursa, mavzuyimizni davomida bularga yana qaytadan to'xtalamiz. Xo'p, endi javrab haqida. Javrabga masx tortishlik to'g'risida fuqaholarimiz o'rganib, hadislardan, sahobalardan, ularning shogirdlari, tobiyinlardan va mujtahid ulamolarimizdan kelgan dalillarni o'rganib keladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bizni muvaffaq qilsin, bu mavzularni to'la yoritishga imkon tug'iladi. Xo'p. Ilmiy suhbatlarda avvalo har bir kalimani o'zini o'zi ko'tara oladigan lug'ati bo'ladi. Har bir narsaga ism qo'yilgandan keyin o'sha ismga yarasha qayerdan kelgan bu ism, shu o'rganib chiqiladi. Javrob kalimasi arab tiliga musta'rab, ya'ni boshqa tomondan kirib bo'lgan, arablashtirilgan so'zlarga kiradi ular. Arabcha emas u. Arablarga chetdan kirib bo'lgan so'z hisoblanadi. Xususan buni Abul Fayz Murtazo Zubaydi aytadilarki, lug'atshunos olimlardan bu kishi, javrab deydilar. Lug'atda asli forslardan kirib kelgan. Uni dastlabki nomi go'ri po bo'lgan. Go'ri po, forschasiga go'ri po degani po oyoq, go'r qabr, oyoqni qabri degani. Oyoqni qabru rijil deydi arablar uni. Go'ri po, endi arablarda g harfi yo'q, p harfi yo'q. Buni arablashtirishlik paytida g ni o'rniga k deb o'qishgan dastlab. Chunki g da tepasida ikkita chizig'i bo'ladi. Bitta chizig'i tashlab olsangiz k bo'ladi arab chizig'i. Shuning uchun kau rab deb o'qishgan. Oxirini b bilan pelib re qilishib. Go'ri poni forscha yozsangiz, arabcha o'qisangiz kavrob, kavrob deb o'qiy olasiz uni. Ya'ni kavrob bo'lgan boshida. Keyin u kavrob asta-sekinlik bilan javrobga aylangan. U chetdan arab tiliga chetdan kirib kelgandan keyin arablar buni o'zlarini tillari sifatida o'zlashtirishgan paytida natija o'laroq javrobga aylangan. Imom Zarkashiy javrobga ta'rif aytayotganda aytganlarki, javrob nima degan savolga u kishi oyoqni isitish uchun, oyoqni issiq tutishlik uchun kiyiladigan jundan qilingan qoplama degan ekanlar. Xo'p, tibbi javrobni xo'p, terini o'rab turuvchi narsa degan ekanlar. Ya'ni mahsini kiyib, mahsini ustidan, mahsi kir bo'lmasligi uchun kiyib olinadigan jundan qilingan alohida materiallik narsani javrob deb aytgan ekanlar. Shavkoniy ham javrob to'g'risida ta'riflarda aytgan ekanlarki, bu mahsini teridan yasalganidek, ikki oyoqni ikki qadamni o'rab turadigan jurmuqdan, ya'ni mahsidan ko'ra kattaroq jurmuqdan, mahsini ustidan kiyadigan narsani javrob deyilgan deb Shavkoniy ham shu gapni gapirgan ekanlar. Abdulhaq Dehlaviy aytadilar, javrab mahsining ustidan sovuqda tofuqqacha kiyiladigan mahsidir. Uni avvalgi mahsining usti ostini kir bo'lib yuvilishdan saqlash maqsadida kiyiladi degan ekanlar. Demak, Abdulhaq Dehlaviyni muhaddislardan deb bilishadi, Hindiston ulamolarining katta muhaddislaridan. Alloh rahmat qilsin. Bu kishi javrabga, javrabning ham bir mahsini bir turi, faqat u teridan qilingan mahsini ustiga kiyiladigan qalin matolik narsa degan ma'nodagi ta'rifni aytgan ekanlar. Xullas, bu joyda
ibn Taymiyya, mana zohiriylarni katta imomlaridan deymiz, o'zi asli Hanbali mazhabida bo'lganlar, lekin ko'proq fatvolari o'zlari ijtihod qilish ma'nosida zohiriylar, ibn Hazm kabi zohiriylarni bir namoyandalari sifatida zikr qilinadi. Ba'zilar buni tan olmasa ham, lekin ko'pchilik shuni shunday deb e'tibor qiladi. U kishi aytgan ekanlarki, javrab bilan kavushni farqi yo'q. Javrab jundan, kavush teridan qilinadi degan ekanlar. Bitta kavush deyapmiz, o'sha kavush maqsad desak ham bo'ladi. Xo'p, Badriddin Ayni ham Hanafi ulamolarimizni katta muhaddislaridan, juda kuchli ilm sohiblaridan, Hanafilar ichida e'tibori juda yuksak bo'lgan zotlardan. Bu kishi aytgan ekanlarki, javrab Shom shahri odamlari qattiq sovuqda kiyadigan narsa bo'ladi buni. U titilgan jundan yigirib qalin qilib qilinadi. U qadamni to'fiqqacha bekitib turadigan oyoq kiyimi degan ekanlar. Xo'p. Xullas, lug'atlarni hammasini tekshirib, unisi undoq, bunisi bundoq deb ta'rif qilgan. Ba'zilari mahsin ustidan kiyiladi, ba'zilari mahsin ichidan kiyiladi, ba'zilari jurmuqni ustidan kiyiladi degan gaplarni o'rganib chiqqaningizdan keyin Tuhfatul Ahfaziyni musannifi, ya'ni Imom Termiziyni sunanlarini sharh qilgan zot Muborak Furi aytgan ekanlarki, barcha ulamolarni javrobga aytgan ta'riflarini turli xilligini o'rganib chiqib shu xulosaga kelish mumkinki, har bir yurt o'z sanoatidan kelib chiqib, o'zidagi bor imkoniyatdan kelib chiqib yasagan, ishlab chiqqan javrobiga o'zi ko'rgan holatga ko'ra ta'rif aytgan. Shuning uchun ta'riflar turli xil bo'lib qolgan. Ba'zi tomonlarda o'ta qalin, puxta, pishiq, ba'zilarini hattoki jundan yasab, ustiga teri qoplaganlari ham bo'lgan. Ba'zilari jundan yasagan, ba'zilari paxtadan, ba'zilari ipakdan va turli xil narsalardan yasagan va har bir ulamo o'z yurti, o'z sanoatidagi ishlab chiqilgan javrobga qarab ta'rif aytgan, deyishgan. Mana lug'aviy istilohni ko'rdik. Javrob nima ekan? Zohirida jundan qilingan, qaliq, qalin, puxta, pishiq, to'qilgan materialdan ishlangan, ya'ni u jun bo'lsin, paxta bo'lsin, shundan ishlangan narsa ekan. Asosan qalin, oyog'ini isitish uchun qalin narsa sifatida kiyilar ekan. Ba'zi ulamolarning ta'rifiga ko'ra, o'sha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam javrobga mas tortishlik to'g'risidagi hadislardan kelib chiqib aytayapti ulamolar buni. Ba'zi ta'rifga ko'ra, biz kiyib yuradigan mahsularni ustidan kiyadigan narsa ekan. Bundan faraz qilavering, shuning uchun ham ba'zilar piymaga o'xshatadi. O'zi asli piyma emas. Piyma sifat narsa. Bo'lganligi uchun mana o'sha qorlarda, Sibirlarda kiyib yuradigan odamlar kiyadigan narsaga o'xshab ketgan sanoati ham bor. Xo'p. Muborak Furiyani aytadilarki, mazhablar o'rtasida javrobga mas tortish to'g'risida ittifoq bor-u, lekin rang-barang qarashlar bor. Javrob qanday bo'lsa mas tortishlik to'g'risida barcha ulamolar ixtilof qilishgan va o'sha javrobga o'zlarini usullari, o'zlarining asos qoidalariga ko'ra shartlar qo'yishgan. Javrobmi? Paypoq ma'nosi buni. Unga mas tortavur deyishmagan. Javrob falon shartda bo'lsa, o'sha shartga ko'ra unga mas tortiladi degan shartlarni qo'yishgan. Imom Tahoviy aytadilarki, o'zlarining sharhli asorlarida mazhablar o'rtasida javrobga mas tortish bo'yicha turli qarash, rang-barang qarashlar bor. Mening nazdimda eng kuchli gap Imom Tahoviyning sharhli asoridagi so'z deb Muborak Furi aytayaptilar. Imom Tahoviy aytayaptilarki, javrob agar qalin bo'lsa va unga mas tortishning zarari yo'q deymiz. Javrob qalin bo'lsa, unga mas tortishlikning zarari yo'q deymiz. Imom Tahoviy. U kishi aytayaptilarki, Abu Yusuf va Imom Muhammaddan, bu Abu Hanifaning shogirdlari. Imom Tahoviyni ko'pchiligimiz bilamiz. U kishi avval Shofiy mazhabida bo'lganlar, keyin Hanafiy mazhabiga o'tganlar va fiqhlarini ham shu Hanafiy mazhabiga ko'ra shakllantirganlar. Asosiy manbalari Imom Muhammadni Zohir rivoya degan asarlari, o'shandan rivoyat qilib keltiryaptilar. Imom Abu Yusuf va Imom Muhammadlar xuddi shu so'zni aytishgan, ya'niki javrobga mas tortsa bo'ladimi deganda, agar qalin bo'lsa bo'ladi degan shartni qo'yishgan. Abu Hanifa bo'lsa, rahmatulloh alayh,
javrobga mask tortishlikda qalin bo'lishni o'zi kifoya emas deganlar. Dastlabki fikrlari bu. Javrobga mask tortishlik uchun u pishiq to'qilgan bo'lishdan tashqari uni ustiga teri qoplangan bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha mask tortadigan joyi, to'fiqqacha bo'lgan joyi teri qoplangan bo'lishi kerak deganlar. Bu bilan deyaptilar Imom Tahoviy. Abu Hanifaning nazlarida javrob mahsiga o'xshashligi kerak. Ya'ni teridan to'qilgan mahsi, teridan yasalgan mahsiniga o'xshashi kerak. O'sha mahsiga o'xshagandan keyin uni hukmi mahsiga aylanib qoladi. Yuqorida biz aytganimiz oyatga amal qilishlikni tark qilib, hadisga amal qilishlikda mahsiga mask tortishlik hadisi hukmiga javrobni ko'tarib olish kerak deganlar. Abu Hanifani asosiy tashvishlari shu bo'lgan. Teridan bo'lsin deganlarning sababi shu. Teridan bo'lsa mahsiga o'xshab qoladi. Mahsiga mask tortishlik to'g'risida hech kim ixtilof qilmaydi. Unga hech kim shart qo'ymaydi. Teridanmi, teridan. To'fiqni bekitadimi, bekitadi. Bo'ldi, unga mask tortsa bo'ladi. Chunki Abu Hanifaning o'zlaridan yana rivoyat bor, aytganlarki, menga mahsiga mask tortishlik haqidagi sahobalardan kelgan rivoyat 70 taga yetmaguncha ruxsat bermaganman deganlar. Ya'ni hatto mahsiga mask tortishga ruxsat bermaganlar. Chunki oyatda Alloh yuving deb turibdi. Alloh oyog'ingizni yuvinglar deb turgandan keyin Allohning oyatini tark qilib hadisga amal qilishlik uchun 70 ta sahobadan rivoyatni eshitishim kerak mendir. 70 ta sahobani rivoyati menga yetib kelmaguncha mahsiga ham ruxsat bermaganman deganlar. Mana shu joyda ilmiy haqiqat yuzaga chiqadi. Bu qanday haqiqat? Oyatga amal qilishlikni istisno qilib uni o'rniga hadisga amal qilmoqchi bo'lsangiz, aynan o'sha mavzuda, mana tahoratda oyog'ini yuvish masalasida Alloh oyog'ini yuving deyapti Qur'onda. Payg'ambarimiz mask tortganlari to'g'risidagi hadis oyatni rivoyat jihatidan kuchli mutawatir darajaga yetmagunga qadar ruxsat bermaganman deganlar. Xo'p. Bu endi hanafiylarimizdagi eng kuchli ismlarni gapirdik. Ularni qo'ygan shartlari. Albatta Abu Hanifa rahmatullohi alayhi umrlarini oxirlarida ikkita shogirdlari Abu Yusuf va Imom Muhammadning qavullariga qaytganlari, ya'ni qalin o'sha jundan to'qilgan javrob, qalin suv o'tkazmaydigan javrob bo'lsa, mayli unga ruxsat deganlari rivoyat qilingan va fatvo mana shungadir deydi. Hanafiylarda shu. Javrobga mask tortishlik imkoniyati bor. Abu Hanifani umrlarini oxirlarida shu gapga qaytganlar degan gaplarini noto'g'ri tomonga burmaslik kerak. Ba'zilardan eshityapmiz, ular aytadiki, Abu Hanifa umrlarini oxirida o'zlarini fikrlaridan qaytganlar va paypoqqa ruxsat berganlar deydi. Hargiz paypoq deb gapirmaslik kerak. Paypoq boshqa narsa. Biz hozirgi kundagi istilohda biz aytayotgan paypoqlar javrob degan istilohga tushmaydi. Lug'at jihatida bizni paypoqlarimizni arabchaga javrob deb tarjima qilsa ham, lekin uni hukmi, fiqhiy istilohdagi hukmi mask tortsa bo'ladigan javrobga o'tmaydi. Mana biz ilmiy maydonga mavzuni tashlayapmiz. Buni o'zlarini mantiqlari bilan yechishga urinmaslik kerak. Bir qiziq gap shu mavzu to'g'risida ko'tarilgan paytida sahifamizda bir kishi yozyapti. Mubin Abdurahmon degan bir profildagi odam. U aytayaptiki, "Men javrob degan kalimani Google tarjimaga berdim. Google tarjimiga bersam naski chiqdi, paypoq chiqdi. Shunga ko'ra javrob paypoq ekan, shunga maxsorsak bo'laveradi", deyapti. Mana bugungi kundagi qo'shtinoq ichidagi mujtahidlarimiz. Bularni fikricha Google'ga berib turib, Google'dagi tarjima bilan fiqh chiqarish ma'qul hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bunaqangi sayozlikdan o'zi hammamizni asrasin. Bunaqangi dinga yengil taklif qilishdan barchamizni asrasin. Din, diyonat, xususan barchalarimiz uchun eng muhim bo'lgan ibodat namoz. U namoz tahoratsiz namoz bo'lmaydi. Shunday bo'lgandan keyin tahoratimizga juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Javrobga mask tortish to'g'risida hadislar bor deb paypoqqa mask tortishlikka ruxsat bermaslik kerak. Javrob fiqhiy istiloh bo'yicha mana ta'rifini aytyapmiz, bu ulamolarni, lug'at ulamolarini istilohlari, mana hanafiylarnikini aytdik. Endi bundan keyin molikiylar, hanbaliylarni ham ta'riflarini, imom shofiylarning ta'rifini aytamiz. Uni ko'rsangiz, birorta ta'rif biz kiyib yurgan yengil paypoqni ta'rifiga umuman tushmaydi. Ya'ni to'rt mazhab ulamolarimizning barchasi javrobga alohida shartlarni
qo'yishgan. Va u shartlar, qaytaraman, bugungi yengil yelpi shaffof paypoqlarimizga tushmaydi. Xo'p. Hanafiylarnikini aytdik. Bitta mana badoiyda ham Alloma Kasoniyni gaplari ham kelgan ekan. Ulamolar ittifoqiga ko'ra paypoqlarning matosi suv sizib o'tadigan darajada yupqa bo'lsa, ularga mahs tortish mumkin emas degan. Badoiy sanoyi degan mashhur kitob bor, Tuhfatul Fuqahoni sharhi bu. Buni Alovuddin Kasoniy rahimahulloh o'zlarining qaynatalari Alovuddin Samarqandiyni Tuhfatul Fuqaholariga sharh sifatida yozganlar. Hanafiy ulamolari Hanafiy mazhabini juda ham mo'tabar kitoblardan hisoblanadi. Badoiy deyiladi buni. O'sha Fatima Samarqandiyni juftlari, ya'ni Alovuddin Kasoniy yozganlar. Shu kitobda aytyaptilarki, ulamolar ittifoqiga ko'ra. Endi Badoiyadagi ulamolar ittifoqi deganda Hanafiy ulamolarini nazarda tutyaptilar, chunki usul shu. Va bu gap mutlaq barcha ulamolar shariatda gaplari qabul qilinadigan ulamolar doirasiga ham kirgizish mumkin. Ittifoqiga ko'ra suv sizib o'tadigan darajada yupqa javroblarga mahs tortib bo'lmaydi, deyaptilar. Xo'p. Ana endi boshqa mazhab mujtahidlarimizni javobga aytgan ta'riflari. Imom Shofiy va Hambaliylarni ijtihodini Imom Termiziy zikr qilganlar. Sunan Termiziyning sohiblari. O'zi javob haqidagi hadisni ham Imom Termiziy rivoyat qilganlar bittasini. O'zi 3 dona rivoyat bor. Javobga masx tortishlik to'g'risida 3 donagina hadis bor. Yig'ib jamlab kelsangiz. Lekin 3 hadisning 2 zaif, ya'ni zaif deganda roviylar ichida ta'naga uchragan roviylar bor. 2. U 2, demak, biz hadis zaif bo'lgandan keyin yuqorida oyatda Alloh yuvinglar degan buyrug'iga o'rniga bu hadislarni ishlata olmaymiz. Bu mutlaq ulamolarning qoidasi, hamma shuni birdek qo'lga olgan. Lekin Imom Termiziyda Imom Termiziy o'zlari sahih deb rivoyat keltirganlar va shu javobga mahs tortishlik to'g'risidagi hadisni o'zlari sahihligini aytganlar va shuni ostida javobga tegishli masalalarga tegishli gaplarni gapirganda Imom Shofiy va Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhimolarni ijtihodlarini zikr qilganlar. Aytganlarki, agar javob qalin va mustahkam matodan bo'lsa, uning ostiga teri qoplanmagan bo'lsa ham unga masx tortish joizdir deganlar. Mana shu Shofiylar va Hanbaliylarni gaplari ular ham javrobga mutlaq masx tortishlik haqida gapni gapirishmayapti. Javrob tarjima qilsak paypoq, ana shu ich ko'rinib turgan oyog'ini rangi ko'rsatib turadigan paypoqqa masx tortish bo'laveradi demayapti ular. Imom Shofiy va Imom Ahmad ibn Hanbalning ijtihodlarini Imom Termiziy aytyaptilarki, javrob qalin va mustahkam matodan to'qilgan bo'lsa, unga mas tortish joiz deganlar. Demak, Imom Shofiy, Imom Ahmad ibn Hanbalning ijtihodlari Abu Hanifaning 2 shogirdlarining ijtihodlari bilan bir. Abu Yusuf va Imom Muhammadning ham ijtihodlari shu. U zotlar ham terini shart qilishmagan. Bular ham lekin javobga shartlar qo'yishyapti. Qalin bo'lsin, mustahkam bo'lsin, deyaptilar. Demak, hozir mujtahidlarni Imom Abu Hanifaning umrlarini oxirida aytgan gaplari, 2 shogirdlarining gaplari, Imom Muhammad, Imom Abu Yusufning gaplari va Imom Ahmad ibn Hanbal va Imom Shofiyning gaplari, 5 mujtahidning gaplari bir bo'lib chiqdi. Ular nima deyshti? Javrob agar mustahkam bo'lsa, pishiq matodan to'qilgan bo'lsa, unga mas tortish joiz deyishdi. E'tibor bering. Bular shart qo'yibdi. Nima uchun shart qo'yishganligini oxirida to'xtalaman. Xo'p. Bunga ham ko'p dalillar bor. Imom Shofiy va Imom Ahmadning bu gaplariga o'zlarini shogirdlaridan, o'sha mazhabda bo'lgan mazhab mujtahidlaridan ko'plarini dalillari bor. Ular bularni keltirishgan.
Xo'p. Xo'p, endi Ibn Taymiyya rahmatullohi alayhi ham javrobga mas tortish to'g'risida shartlari bor. U kishi ham aytgan ekanlarki, javrob mana Tuhfatul Ahvaziyda Muborak Furi Abul Abbas ibn Taymiyya, Hafiz ibn Taymiyya rahmatullohi so'zlarini keltirib aytgan ekanlarki, Ibn Taymiyya aytadi. Shuningdek, teridan bo'lgan mahsiga mahs tortishlikdagi ehtiyoj, jundan bo'lgan javrobga mahs tortishga ehtiyojdagi hikmat va ehtiyoj bilan barobar. Ularning o'rtasini farqlash ikki o'xshash narsani o'rtasini farqlash kabidir degan so'zini rivoyat qilib keltirib aytganlarki, Ibn Taymiyya javrob qalin va mustahkam matodan bo'lib, uning o'zi bilan yurish mumkin bo'lsagina unga mahs tortishi joiz degan so'zlarini rivoyat qilgan. Ibn Taymiyya javrobga mutlaq tortsa bo'laveradi degan gapni gapirmagan. Hatto Ibn Taymiyya rahimahulloh javrob mustahkam bo'lsin, hatto u bilan yurish imkoniyati bo'lsin deyaptilar. E'tibor qaratgan bo'lsak, demak, ba'zilari mustahkam bo'lsin, pishiq matodan bo'lsin, ba'zilari undan suv o'tmasin, ba'zilari u bilan yursa bo'lsin deyishyapti. O'sha yurishlik masofasini ham bir farsax deyishgan, taxminan bu 5 km, 6 km atrofidagi yo'l. Uni kiyib turib o'sha 6 km atrofida yursin degan shartlarni qo'yishgan. Mustahkam pishiq matodan bo'lishligi va yursa bo'lishligi va ba'zi o'sha Abu Hanifaning birinchi so'zlari va bu gapni Imom Molikning ham rivoyatlarida bor. Imom Molik ham aytgan ekanlarki, javrab teri qoplangan bo'lsin. Kavush qismi, munaal deydi, kavush qismi teri qoplangan bo'lsagina unga ruxsat berganlar. Imom Molikning ijtihodlarida. Imom Molikning fikrlari Abu Hanifaning birinchi fikrlari bilan bir. Ya'ni Imom Molik Abu Hanifaning birinchi fikrlari bilan ittifoqlar. Xo'p. Demak, mana ko'rib chiqdik. Javrobni mushtahkam endi yengil-yengil aytib ketyapman ishora qilib. Buni mustahkam o'rganmoqchi bo'lgan odamlar o'sha Tuhfatul Ahfaziyga bir ko'rsin. Imom Termiziyning sunanlarida javrobga mahs tortish to'g'risidagi rivoyatga qarasin, bir nazar solishsin. O'sha rivoyatni ostida Muborak Furi juda ko'p, bir 15 betga yaqin narsani yozganlar. Shu gaplarni barchasini o'sha keltirganlar. Endi xulosaga xulosa sifatida shuni aytish kerak bo'ladiki, demak, Alloh subhanahu va taolo oyat karimada yuvinglar deb turgandan keyin uni istisno qiladigan, oyatga amal qilmasdan hadisga amal qilib ketsak bo'lishi uchun hadisni kuchi oyatni rivoyat kuchiga teng bo'lishi kerak. Hadisni kuchi oyatning rivoyat kuchiga teng bo'lishi kerak. Bu nima degani desa, oyat karima bizgacha mutawotir rivoyat bilan yetib kelgan. Mutawotirni ta'rifini aytdik. Sahobalardan eng kamida 10 ta, tobiyinlardan eng kamida 10 ta, bu yog'ini cheki yo'q. Va tabaqa tobiyinlardan 10 ta to muhaddisning qo'liga tushkunga qadar 10 tadan bo'lgan san'at silsilalari bo'lsa mutawotir deyiladi. Buni ta'rifida boshqa bir ta'rifida aytishadiki, rivoyatni mutawotir darajaga chiqishligi o'sha jamoat o'zaro yig'ilishib shu mavzuda yolg'on to'qib olishligini ehtimolga keltirib bo'lmaydi. Bir jamoat yig'ilib aytsaki, falon hadisni kelinglar to'qib tarqatib yuboramiz deysa, unaqangi katta jamoat o'rtada yig'ilib uni tarqata olishmaydi. Mana shu rivoyatni mutawotir deyiladi. Men soddaroq tushuntiray. Masalan, shundaylik 41-39 yilda 2-chi jahon urushi bo'lgan. Qattan eshitgansiz desa, ha, eshitganmiz, ota bobolarimiz aytgan deysiz. Biz albatta tarixdagi xabarlarni barchasini rivoyatdan eshitamiz. Bizga rivoyat qilib keltirilgan odamlardan eshitamiz. Masalan, 1-chi jahon urushida Napoleon qatnashgan deydi. Qattan kimdan eshitdingiz? Yolg'on deb turib olsangiz, yo odamlar sizni ustingizdan kulishadi. Yo, yolg'on emas, buni minglab odamlar ko'rgan deydi. Ana o'sha minglab odamlar Napoleonning borligini yolg'ondan to'qib olisha olmaydi. To'qib ularni o'rtaga qo'yishib kelinglar, Napoleon degan odamni to'qib chiqaramiz deb keyingi avlodga rivoyat qilisha olmaydi. Bu juda ko'pchilikdan rivoyat bo'lganligi uchun u mutawotir darajada hisoblanadi. Ana shu. Mutawotirni ta'rifi sodda tilda aytganda shunaqa. Demak, oyati karimaning kuchiga, rivoyat kuchiga yetish kerak hadis. Oyatdagi yuvinglar degan buyruqni o'rniga amal qilish uchun hadis o'sha rivoyat darajasida oyatning kuchiga yetish kerak. U hadis qaysi hadis desa,
mahs hadisi. Mahsiga mashq tortish hadisi. Bu mutawatir hadis hisoblanadi. Abu Hanifadan rivoyatni mana aytdik yuqorida. 70 dan ortiq sahobadan rivoyat qilingan ma'lumoti menga kelgandan keyin mahsiga ruxsat berganman deganlar. Shunda ham ulamolar aytadiki, mahsiga mashq tortishdan ko'ra oyoqni yuvishi ajri ko'proq bo'ladi. Nimaga? Chunki oyatga amal qilyapsiz. Oyatga amal qilish hadisga amal qilishlikdan ustun turadi. Agar ikkalasi yonma-yon turgan bo'lsa. Endi bu holatga qara, masalan, kasal bo'lib qolishi mumkin, yengillik tarafini olishi mumkin, boshqa taraflarini olishi mumkin. U paytda gap yo'q. Unda inson o'zini ehtiyotiga qaraydi. Lekin ikkalasi bir xil bo'lgan paytda mahsiga mas torsa ham namoz bo'ladi. Lekin oyog'ini yuvib namoz o'qishligi afzal hisoblanadi. Nimaga desa, chunki dalolat yuzasidan oyatga amal qilyapti. Rivoyat yuzasidan oyat bilan hadisni rivoyati bir xil, u ham mutawatir, bu ham mutawatir, lekin dalolat yuzasidan oyatga amal qilgan odam ajri ko'proq bo'ladi. Buni barcha mujtahidlarimiz bir ovozdan aytishadi. Endi javrabga nima uchun javrab to'g'risida hadislarga mana ko'rib chiqqanimizdek hamma mujtahid ulamolarimiz shartlarni qo'yishyapti. Ba'zilari mustahkam pishiq matodan bo'lsin, ba'zilari suv kirmaydigan bo'lsin, ba'zilari teridan bo'lsin deyshyapti. Ba'zilari ud bilan safar qilib yursin, o'sha 5-6 kilometrgacha yura bilsin. Shunaqangi matoga biz mahs tortishga ruxsat beramiz deyapti. Hatto Ibn Taymiyga aytayaptilarki, mustahkam pishiq bo'lsagina, u bilan yurib bo'lsagandagina unga mahs tortishlikka ijozat beraman deb fatvolarda aytayaptilar. Mana fatvolarda aytayaptilar. Nima uchun bunday desa, chunki mujtahid ulamolarimiz o'zlarini usul, ijtihod usullariga amal qilishyapti bu yerda. U qanaqa usul desa, javrab hadisining quvvatini, rivoyat quvvatini mahsi hadisining rivoyat quvvatiga ko'tarib olmoqchi bo'lishyapti. Asl nozik nuqta mana shu joyda. Javrabga mutlaq ruxsat bermaslikning sabablari shu. Chunki javrabga amal qilish u yuqoridagi oyatni o'rniga o'tolmaydi. Hali aytganimizdek 3 dona hadis bor. U 3 donani ham ikkitasi zaif, ichida zaif raviylar bor. Imom Termiziyni o'zlari sahih deganlar, lekin boshqa muhaddis rivoyat ulamolarimizning ichida u hadis ham tanqidga uchragan hadislardan biri hisoblanadi. Endi Imom Termiziyni o'zlarini qoidalari bor. Tanqid tasdiqni yo'qqa chiqaradi deganlar. Ya'ni bir hadisni bir kishi sahih desa, boshqa bir muhaddis uni boshqa bir muhaddis uni zaif desa, o'sha tasdiqdan ko'ra hukmi tushib qoladi buni degan. Muhaddislarning istilohi bu. O'sha ma'noda, demak, sahih deb bilingan javrob hadisiga ham mutlaq amal qilib ketishlik ehtimoli yo'qqa chiqadi. Chunki oyat karimada Alloh taolo yuving deb turibdi. Mahs tortishlik to'g'risidagi dalil, mahs tortishlik to'g'risidagi dalillar mutawatir darajada mahsiga, teridan bo'lganga. Endi buni o'shaning uchun ham ulamolar barchalari tashvish qilishib, biz sanab o'tgan 5, 6, 7 ga yaqin shartlarni qo'yishliklari tashvishlari shu. Javroblarning sifatlarini mahsiga ko'tarib olishlik. Mahsiga o'xshasin deyshyapti. Mahsiga o'xshagandan keyin tashvish yo'qoladi. Nimaga? Mahsi to'g'risida hadislar bor, mutawatir hadis bor. Endi unga bemalol mahs tortaverasiz va unga mahsining rivoyatiga amal qilgandek hukmga amal qilaverasiz va bu oyatni o'rniga amal qilishlikka kifoya qilaveradi. Mana umumiy xulosa shu. Mavzuni uzaytirishlik maqsadimiz yo'q. Bu to'g'risida sahifamizda javrobga mahs tortamizmi yo paypoqqami degan maqola qo'yganmiz. Shunga bir e'tibor berib qarab qo'yilsa, inshaalloh yana bir tarkizlashadi eshitilgan gaplarimiz. Ba'zilar shu o'rinda shu mavzu ko'tarilgan paytida Islom dini yengillik dini, odamlarga og'irlik qilmaslik kerak degan narsani oldinga surib, oddiy paypoqqa ham mahs tortib olishga ruxsat berishga urinishadi. Buni ulamolar aytadiki, bu mutlaq usulga ham, asosga ham, qoidaga ham, ilmiy gapga ham to'g'ri kelmaydi. Sababi yengillik qilish kerak deb juda ko'p narsaga ruxsat berib olish kerak bo'lib qoladi unda. Asossiz ravishda. Misol uchun shariat yengillikni aytgan, hech qanday shartsiz sovuyib turgan bo'lsangiz, tayammum qilib namoz o'qiyavering desangiz bo'lmaydi-yu. Tayammum qilishlik uchun shartlar bor. Suvga qodir bo'lmasligingiz kerak, yoki kasal bo'lishingiz kerak, kasalligingiz rivojlanib ketib qolish ehtimoli bor suvga tegsangiz. Ana o'sha ma'lum shartlardan keyin sizga
tayammumga ruxsat beriladi. To'g'rimi? To'g'ri. Xuddi shun singari yengillik bahonasida oddiy yupqa paypoqlarga mahs tortishga ruxsat berayotganlar birovning ibodati bilan o'ynashayotgan odamlar. U odamlar gapiradi, ertaga qiyomat kuni Alloh asrasin javobgarlikka qolaveradi, lekin siz diningizga tashvishingiz bo'lsa, ibodatingizdan xavotir qilsangiz, unaqangi yengil-yelpi, asossiz, ilmsiz gaplarga amal qilaman deb namozingizni betahorat o'qib qo'ymasligingiz kerak. Chunki mana men qisqa suratda aytib o'tdim. Birorta mujtahid ulamo javrobga hech qanday shartlarsiz ruxsat bermagan. Shartlar qo'yishgan. U shartlarni nima uchun qo'ygan desa, mahsiga o'xshatish uchun qo'yishgan. Javrob mahsiga o'xshab olsa, mahsi haqidagi rivoyatlar ostiga kiradi u va siz tortganingizda mahsiga mahs tortgandek bo'lasiz va oyatni o'rniga amal qilgandek bo'lasiz. Shunqitilardan Alloh ularni o'tganlarini rahmat qilsin, tiriklariga Alloh taolo o'zi muhofaza, barakot, amallariga qabuliyat bersin. Muxtor Shunqitiy hafizahulloh aytadilarki, oddiy paypoqqa, mana bugungi odatiy paypoqqa mask tortayotgan odamlarning dalili shiyalarning oddiy oyoqqa mask tortayotgan dalilachilik kuchlig emas degan. Qaytaraman. Shiyalar, hali yuqorida aytganimdek, shiyalar yalang'och oyog'ini o'ziga mask tortadi. Nimaga oyog'inga mask tortyapsan desangiz, ular faghsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marofiqi vamsahu bi ru'usikum va arjulikum qiroatini dalil qiladi bunga. Ya'ni arjulikumni jar o'qib oyog'inglarga ham boshinglarga mask tortinglar va oyog'inglarga ham mask tortinglar degan dalil bor Qur'onda, mutawatir oyat bu deydi. Bu oyatga ko'ra ularni ijtihodi, ularni fiqhi shunga ijozat beradi. Shunqitiy aytayaptilarki, Muxtor Shunqitiy, bu Valadadagi Shunqitiy emas, Muxtor Shunqitiy buni Saudiyada, Madinada, Makkadagi talabalar juda yaxshi bilishadi, juda hurmat qilishadi. Alloh umrlarini uzoq qilsin, juda ahli ilm odamlardan. Shu kishi aytadilarki, shiyalarning mana shu dalil istisxodi oddiy paypoqqa mahs tortayotganlarning dalilidan kuchli turadi. Chunki oddiy mana suv o'tib ketadigan oddiy mana biz neylon paypoqlarimizga mahs tortayotganlarning dalillarini ushlaydigan quvvatli joy yo'q. Birorta mujtahid ularga ruxsat bermagan. Keltirsin mana. Ular javrob degan kalimani o'zbekchaga u haligi Mubin Abdurahmonovmi degan bolaga o'xshab Google'ni tarjima sizga berib turib, bu paypoq chiqdi deb ruxsat berib yubormaslik kerak, bu din bu. Siz Google mulla, sizning mullangiz Google emas u. Biz mujtahidlarga qarashimiz kerak. Biror dona mujtahid ruxsat bermayapti. Abu Hanifadan tortib, Imom Malik, Imom Shafi, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imom Ibn Taymiya va boshqa barchalari, barcha mana fatvoda ham turibdi Ibn Taymiyaning fatvolarida. Javrobga mas tortishlik uchun alohida shartlarni qo'yishyapti. Demak, u shartlar nima uchun deganda, demak, yuqorida aytganimizdek, mahsiga o'xshasin degan ma'noda. Endi nima uchun bu mavzuni ko'taryapsiz? Dunyoda shuncha mavzu, shuncha gap-so'zlar bo'lib yotibdi. Bu endi kerak gapmi? Deyishga urinadiganlar ham bor. Ularga bizga gapimiz, bizni mutaxassisligimiz shu endi. Orada shunga o'xshagan gaplarni gapirib yuramiz. Bu bir. O'sha hech kim qilmayotgan ishlarni bizga taklif qilganlar o'zlari qilganlari ma'qul. Chunki bizni mutaxassisligimiz bu emas, raketa yasashlik, oyga chiqishlik. Uni o'zini mutaxassisliklari qilish kerak. Bu bir. Ikkinchidan bizga savol bo'lganligi uchun qilyapmiz bu narsalarni. Bizga musulmonlardan, dinini tashvishida bo'lgan odamlardan, tahoratini tashvishida bo'lgan odamlardan savol tushganligi uchun navbatdan tashqari bir suhbat qilyapmiz va ilmiy asoslarini aytib qo'yamiz. Endi bunga amal qilishga hech kimni majburlay olmaymiz biz. Har kim o'zini yo'lida, o'zini vijdoni, o'zini ixlosiga qarab ketaveradi. Lekin umumiy xulosaga ko'ra, demak, ma'lum bo'ldi, biz oyati karimaga amal qilishlikni asl deb bilamiz. Dastlab avvalo oyoqni tahoratda yuvish kerak. Bu buyruq, bu farz. Endi mast tortishlik haqidagi dalillar qanday desa, u mutawatir darajada dalillar bor. Mahsiga mahs tortish to'g'risida unga ham ixtilof yo'q. Shuning uchun aqida matnlarimizda e'tibor bersanglar, o'zi aqida matni nima deyilgan? Mahsiga mask tortishlikni joiz deb bilamiz degan matn bor. Aqida matnlarida Imom Tahoviyda ham bor,
Amoliyda ham bor, boshqa-boshqa matnlarimizda ham bor. Nima uchun? Shiyalardan farq qilishimiz uchun. Shiyalar mahsiga mas tortishlikni joiz deb bilishmagan. Bu bor. Endi Javrob haqidagi rivoyatlarga kelsak, oddiy paypoqqa mas tortib bo'lmasligi kelib chiqyapti. Va u Javrobni o'ziga yetarli shartlari va o'sha shartlar asosida mahsiga o'xshatib olishlik va amal qilayotganda mahsiga amal qilishlik hukmiga dohil bo'lishlikni bildiryapti. Alloh subhanahu taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizni tavfiq bersin. Endi suhbatimizni shu joyda xulosaladik. Bu mavzu bo'yicha ham savol-javoblar o'tdi shekilli. Iloji bo'lsa shularga bir ko'z yugurtiramiz. 5-10 minut savol-javobga vaqt ajratamiz. Berasizmi? Yusuf Shoshi degan kishi: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, bir masalada to'xtalib o'tishingizni iltimos qilardim. Adashgan toifalarni, hamma mamlakatlarni, xususan yurtimizni dorul kufr deyotganlarini, o'sha dorul kufr deyotganlarga javob berishingizni iltimos qilardim, deb yozibdi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xo'p. Diyorlar to'g'risida dorul kufr, dorul islom va va'dalashilgan, ya'ni o'rtada shartnomasi bor diyorlar degan mavzuga bo'lingan mavzular bor. Lekin bugungi kunda asosan yoshlarni o'zini toifasiga jalb qilishlik uchun o'zidan boshqa barcha davlatlarni, o'zidan boshqa barcha musulmon bo'lsin o'lkalarni barchasini kofirga chiqarib va boshqa barcha yurtlarni kufr diyoriga chiqarishga urinayotgan odamlardan ehtiyot bo'lish kerak. Bularni ilk ro'yxatida IShIDchilar turadi. Ular hammani Suriyaga borishga targ'ib qiladi. Hammani Raqqaga yig'ilishlikni targ'ib qiladi. Bu birorta matnda yo'q. Men oldin bir suhbatlarda aytganman, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni o'zlari va sahobalar hazrati Abu Bakr Siddiq, Umar radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu, hazrati Ali radhiyallohu anhu davrlarida juda ko'p joy fath bo'lgan, juda ko'p musulmon o'lkalar kengaygan, tarqalgan. Lekin barchani bitta shaharga yig'ishlikka hech kim aytmagan. Bu bir. Ikkinchidan Yusuf Qardoviyni aynan shu mavzu to'g'risida Alloh kishini ham umrlarini uzoq qilsin. Ilmiy asoslari bor, ya'ni asarlari bor, shuni ham bir ko'z yugurtirish kerak. Bir o'lka agar islom diyori bo'lgan bo'lsa, islom musulmonlar fath qilgan bo'lsa, u joydan tamomila islom nomi o'chirib yuborilmagunga qadar u joyi dorul kufrga qaytadan o'zgartirilmaydi. Qaytaraman, mana bizni diyorlarni dorul kufr deyotgan odamlar shu o'rinda juda katta xato qilishyapti. Bizda azonlar aytilyapti, 5 vaqt namozlarimiz masjidlarda qoyim o'qilyapti, Ramazon ro'zalari tutilyapti, hayitlarda dam olish kuni e'lon qilinyapti, zakotlar joriy bo'lib turibdi, ibodatlarga to'sqinlik yo'q aksar holatlarda. Ba'zi bir o'zini mansabini suiiste'mol qilgan odamlarni misol qilib mutlaq hammaga baho berishlikka shoshilmaslik kerak. Ilmiy asoslar, madrasalar bo'lib turibdi, to'g'ri, kamligi bor, lekin bo'lib turibdi. Bunaqangi diyorda ma'lum bir toifani misol keltirib dorul kufr deb e'lon qilib uni mamlakatidagi odamlarni hammasini kufrga nisbat berayotganlar, adashgan toifalar, ularga quloq solmaslik kerak, ulardan uzoqroq yurish kerak. Bu mavzu sal uzunroq, ishonchim bu to'g'risida alohida keyinroq ham bir suhbat uyushtiramiz inshaalloh robbil alamin. Hozircha bizni bilishimiz kerak bo'lgan narsa shu, ya'ni qaytaraman, musulmonlar fath qilgan diyorlarni islom nomi qolmagunga qadar dorul kufr deb e'lon qilib bo'lmaydi. Musulmonlar fath qilgan bizni diyorlarni va bu joyda musulmonlar yashayapti. 93-95% atrofida musulmon yashayapti. Bu diyorlarni dorul kufr deb e'lon qilib bo'lmaydi. Xo'p. Keyingisi Abdulhamid Qodirov degan kishi: Ustoz, qazo namozlarini 4 rakatlik farzlarida, 3-chi, 4-chi rakatlarida zam sura qilinadimi? Buni oldin aytgan edik, u qazo namozlari aniq qazo bo'ladigan bo'lsa, masalan, xudo ko'rsatmasin, mana bugun peshin namozini qazo qilib qo'ygan bo'lsangiz, 3-4da zam sura qilmaysiz. Lekin yillab qazo qilgan odamlar bor, o'sha qazolarini o'sha avvalgi qazolarimdan deb o'qib yurgan odamlar 4-tala rakatiga zam sura qiladi. Chunki u naflga o'tib ketish ehtimoli borligi uchun.
Ozodaxon degan bir kishi darslar aniq belgilangan paytlarda bo'ladimi deb so'rabdi. Endi darslarni o'zimizni vaqtimizga qarab qilyapmiz. Bizda yana bitta narsa, biz dars ma'nosida emas, umuman suhbat ma'nosida bularni o'zimiz sahifamizda qoldiryapmiz. Keyin Telegram kanallarimizga ham beryapmiz. Ulgurmagan kishilar, yaqinlari, birodarlarimiz o'sha Telegram kanallarimizdan va bu YouTube'ga ham qo'yilyapti, o'shalardan ko'rib olishlari mumkin. Mirzo Mirzayev degan kishi qazo namozida adashsa sajdai sahv qilinadi. Albatta, sajdai sahv namozlarda qilinadi. Hatto o'sha sajdai sahvning shartlari bor. Vojib tark qilinsa, farzlar keyinga surilsa, o'zi mutlaq hammasi vojib tark qilinganda sajdai sahv qilinadi. Sodiq Muhammadjon degan kishi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Domla mahsiga mask tortilgandan keyin keyingi tahoratdan so'ng tahoratli bo'lgan paytda mahsini yechilishidagi tahoratni sindiradimi yoki yo'qmi? Shu haqda bizning mashabdagi ma'lumot masalani batafsil aytib bersangiz. Tahoratli mahsini kiyishlikni shartlari javrob ham shu. Mahsini javrobni kiyish shart kiyilish shartlaridan biri to'la tahoratdan kiyishlik kerak. To'la tahorat bilan kiygandan keyin tahorat sinib unga mask tortmagunga qadar uni yechib kiyishlikda tahorat ya'ni mahsin tahorati buzilmaydi. Tahorat sinib uni ustiga bir marta mask tortgandan keyin uni yechilsa tahorat sinadi. Mo'min Ergashboyev degan kishi assalomu alaykum. Imom azam betob bo'lib yotganlarida paypoqga mask tortgan ekanlar Abdulloh Buxoriy darslaridan. Bu holatni qanday tushunamiz debdilar. Buni aytdim men. O'sha Abdulloh Buxoriy degan u o'tib ketdi, Alloh rahmat qilsin. Lekin juda ham tadlis mavzusida usta kishi edi u kishi. Javrob degan kalimani arabcha o'qib, tarjimada oldidagi turgan odamlarga mana paypoq deb, ana paypoqqa mahs tortganlar deb gapni gapirib olib indamay ketavergan odamlar. O'tirgan kishilar ham mana yengillik bor ekan deb o'zlariga yoqqandek qabul qilishgan. Aqidada yo fiqhda bunaqangi narsalarda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Ehtiyot bo'lgandaki tahoratingiz tahorat bo'lmay qoladi. Men aytdim buni. Abu Hanifa umrlarining oxirlarida javrobga ruxsat berganlar. Paypoqqa emas, javrobga ruxsat berganlar va javrobni shartlariga ruxsat berganlar. Chunki ikkita shogirdlari javrobga ruxsat berishib, pishiq bo'lsin, mustahkam bo'lsin, undan suv o'tmasin, u bilan safar qilsa bo'lsin degan shartlarga ruxsat berishgan, teriga ruxsat berishmagan shogirdlar. Abu Hanifani qattiq turganlari teri bo'lsin deganlar. Teridan bo'lsin, mahsiga tuppa tuzuk o'xshab qo'ya qolsin deganlar. Abu Hanifani ehtiyot ibodatda ehtiyotda olganlari shu. Nimaga? Javrob haqidagi hadislar u oyatni o'rniga o'ta olmaydi deganlar. Shunday bo'lgandan keyin u teridan bo'lsin deganlar. Lekin umrlarining oxirlarida aytganlarki, yo o'sha pishiq puxta matodan bo'lsa, uni ham hukmi mahsini hukmiga yaqinlashar ekan. U bilan safar qilsa bo'lishligi degan o'zlarini usullarida ikkita shogirdni gaplariga qaytganlar. U joyda bizni paypoq demaganlar. U Abdulloh Buxoriy javrobni javrab deb arabchada o'qib turib, bizni paypoq deb tarjima qilib, o'rtadagi fiqhiy istilohni tashab yorib, atrofidagi odamlarni ko'zini bo'yagan. O'shaning uchun bu narsaga juda ehtiyot bo'lish kerak. Inson o'zini shaxsiy g'arazlardan kelib chiqmaslik kerak fiqhiy masalalarda, ilmdan kelib chiqish kerak. Javrobni shuncha ta'rifi turibdi, shuncha ulamolarning gapi turibdi. Men endi o'rni kelgan uchun aytayapman, din bizda mustahkam, din bizda birlamchi bo'lganligi uchun aytayapman. U o'tib ketgan odamni Alloh rahmat qilsin deb eslaymiz. Qilgan xizmatlari bo'lsa, xizmatini Alloh qabul qilsin, lekin din to'g'risida qilingan noto'g'ri gaplarni biz aytishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsanglar, u odam Buti haqlarida qanaqangi bir tuhmatli gaplarni gapirib, juda ham aylantirishdi buni YouTube'larda. Jim turdik, indamadik, sabr qildik. Oxiri tomog'imizgacha olib kelishdi. Mana ko'rib qo'ylaring sallanni Butiing deb. U bizni Buti biziki emas u. Lekin uni aytayotgan gaplarini ozgina arabchadan xabar bor odam eshitsa, juda ham ustakorlik bilan gapirib, arabchani bilmaydigan odamlarni ko'zini bo'yashlikka harakat qilgan. Bitta misol, Butiyni o'sha aqida kitoblarida Alloh taoloning illat degani to'g'risidagi matnni olib aytayaptiki u. Mana Allohni illat deyapti. Illat degani deyapti. Illat degani arab tilida kasal degani. Ana Buti Allohni kasal deyapti. Mana shu bilan kofir bo'ldi deyapti.
bu kadar ko'z bo'yamachilik, bu kadar dinga xiyonat qilish bo'lmaydi. U joydagi illat kalimasi kalom, u arab tilidan kelib chiqqan sababni beruvchi, ya'ni meni ko'rib turib, meni otam borligini bilasiz. Ya'ni meni dunyoga kelganishimga sabab otam ekanligini bilasiz. Dunyoni borligini ko'rib turib, buni sababi bor. Bu o'z-o'zidan bo'lmagan degan kalomni arablarda illat deydi. Ya'ni bu illat nima esa, bu borliqni yaratuvchisi Alloh taololigiga falsafiy nuqtai nazardan yetib borasiz. Musulmon bo'lmagan, dinga ishonmagan, Allohga ishonmagan odamlarga falsafiy til bilan aytganda har bir narsani oxiri borib, buni kim yaratgan, buni kim yaratgan, uni kim yaratgan deb borsangiz, sabab dunyosini tugagandan keyin Alloh taologa taqalasiz. Degani u. Uni shunda olyapti-da, bu yoqdagi odamlarga illatni kasal degan ma'nosi bor, Allohni kasal degan deb aldayapti odamlarni. Mana shunga o'xshagan narsa. Men buni maqti kelgan uchun aytayapman. Shaxsiy adovatim, shaxsiy tanishligim yo'q men u insonlar bilan, lekin dinga bunchalik xiyonat qilinmaydi. Biz dinimiz uchun tashvish qilishimiz kerak. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Javrab masalasida ham shu. Javrabni shuncha ta'rifi turibdi. Uni olib turib paypoq deb tarjima qilib olib, paypoqqa ruxsat deb olishlik, bu yengil taklik va bunga ehtiyot bo'lish kerak. Hasanxon Ismoilxon bo'ladigan kishi, ustoz peshin namoziga borib, sunnatni o'qimasdan avval imomga o'tsa bo'ladimi deb savol berdi. Makruh deyishgan, buni bizning mazhabimizda makruh sunnat namozini o'qimasdan turib imomlikka o'tish makruh. Sababi shu masaladan kelib chiqib aytiladiki, jamoatdan hech kimni namozda kutib o'tirilmaydi. Masalan, falon kishi tahorat qilyaptilar, kutib turaylik, u kishi kelsin, keyin takbir ayting deyilmaydi. Har qanday odam bo'lishdan qat'i nazar, namoz vaqti bo'lsa turib namozni o'qiladi. Lekin illo imomni kutiladi deyilgan. Imomni kutsa bo'ladi jamoat. To'g'ri, imom ham kutib turib olishlikka menda huquq bor ekan demaydi, lekin imom namoz o'qib beruvchi kishi bo'lgandan keyin uni kutish imkoniyati bor. Shuning uchun aytishganki, sunnat namozini o'qib olishlikka imkoniyat beriladi imomga. U o'sha sunnatni o'qib olib, keyin imomga o'tishligi joiz. Unga kutiladi. Sunnatni o'qimasdan o'qishligi makruh deyilgan, makruhligi sunnatni tark qilyapti. Sunnatni o'rni o'zgargandan keyin uni o'sha birinchi vaqtida o'qilgan kuchidan kamayib qoladi savobi. Mo'min Ergashmoyev degan kishi, domla botinka yoki rezinka etikni tahorat bilan kiyilsa, unga mashq tortish joiz bo'ladimi deb so'rabdi. Xo'p. Rezinka etikmi? Yana nima dedilar? Hozir. Botinka. Botinka, rezinka etik, bularni barchasi agar tofuqni bekitsa, o'rtasidagi tili anaqaga yopishgan bo'lsa, ya'ni ajrab chiqmaydigan bo'lsa, o'sha bizni o'zimizni mahsimizga o'xshagan suratga ega bo'lsa, ularga mahs tortish bo'ladi. Chunki ularni ham o'sha materiali mahsiga tortadi. Unga joiz bo'ladi. Lekin tofuqni bekitmasa va oralari ochiq, teshik, yirtiq bo'lsa, ularga o'sha 3 ta oyoq barmog'i ko'rinadigan miqdorda teshik, yirtiqi bo'lsa, ularga mahs tortib bo'lmaydi. Abdurahmon Manna Jonovich Sobirov degan kishi, assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Domla, qoldirilgan namozni o'qish tartibi haqida qisqacha ma'lumot berishingizni so'rayman debdilar. Qoldirilgan namozlarni o'sha kunligiga kunlik tartib qilib qo'yadi ba'zilar. Imkon darajasida boshqa ishlaringizdan, oila rizq masalasi, kasb masalasi, birovni xizmati masalasi, shunga o'xshagan narsalarga xalaqit qilmaydigan vaqtga bir belgilab olib, o'sha paytlarda qazolarni o'qib yurilaveradi asta-sekinlik bilan. Masalan, deylik, ba'zi odam 10 yillik namozni qazo qilgan bo'lsa, kuniga bir kunlik namozni o'qisa, 10 yilda qazosi tugaydi, Alloh umr bersa. Alloh umrini olib qo'ysa, endi inshaalloh o'sha niyati boradi. Alloh taolo niyatga ko'ra tiriltiradi. Bunaqa mavzularda, demak, hassos bo'lish kerak, ehtimom qilish kerak, harakat qilish kerak shu narsadan tugatishlik. Komiljon Bobojonov degan kishi, assalomu alaykum, qanday holatlarda oyoqni bir marta yuvish mumkin debdilar. O'zi oyoqni bir marta yuvishlik farz. O'sha farzni bajarib tahorat qilishlikka ijozat beriladi qachon? Namoz qazo bo'lib qolish ehtimoli bo'lsa yoki juda bir zarur inson kutib turganda siz
uni kuttirib qo'ymaslik uchun ham shu narsalarni qilsa bo'ladi. Lekin bu narsaga odat qilmaslikka tavsiya qilishadi, chunki sunnat namoz, sunnat amallar farzni himoyasi hisoblanadi. Sunnat amallar bilan farz qo'rg'onlanadi. Bir kishi sunnatni tark qilishni boshlasa, sekin-sekin farzga kuni hujum boshlanadi. O'shaning uchun iloji boricha huda behudaga bitta farzni o'zini bajarib ketishlikdan ehtiyot bo'lishlik kerak, sunnatlarga ehtimol berish qaratish kerak. G'arblarga jannat bo'lsin degan kishi, dorul kufrning asosiy belgilaridan biri kufr hukmlari bilan hukumat boshqarilayotgan diyorlar emasmi deb so'rov bilan so'rayapti. Yo'q, dorul kufrni asosiy belgilaridan biri faqat bugina emas. U joyda musulmonlarni yashashiga ruxsat bermasligi kerak. Yana bu dorul kufrning yana bitta xususiyatlaridan biri dorul harb bo'lishlik kerak. Ya'ni u musulmonlar bilan urush holatida bo'lganda o'sha haqiqiy dorul kufrga aylanadi. Ba'zi dorul kufrlar bor, ular musulmonlar bilan aloqada. Ya'ni diplomatik aloqalarda bo'ladi. Ularga ham mutlaq dorul harb ma'nosidagi dorul kufr hukmini berilmaydi. Bular istilohli mavzular, ya'ni shu mavzularni ko'tarayotgan odamlardan siyosiy ma'noda dindan foydalanayotganligini ehtiyot qilish, ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni dorul kufr, dorul harb, dorul islom degan mavzular to'g'risida sodda yosh qoni qaynagan hayajonlik bolalarning gapiga ergashmaslik kerak. Iloji boricha bunda tajribasi bor, ilmi bor, ko'p ulamolar e'tirof qilgan va mazhablarni mahkam ushlagan sof musulmon ulamolarga ergashlik kerak. Bunaqa narsalarda qaytarib aytamiz, nozik masala, inson o'ziga, hayotiga, oilasiga va musulmonlarga zarar berib qo'yishi mumkin. Shuning uchun bunaqa masalalarni bitta majlisda hal qilib olishlikka urinmaslik kerak. Abdurahmon Mannabjonovich degan kishimiz yana savol beribdilar. Azon va takbir aytilishi haqida ozgina ma'lumot bering. Azon va takbir aytilishida ozgina ma'lumot bering, ya'ni azon namoz paytida aytiladi, takbir namozdan oldin aytiladi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan to bizga qadar yetib kelayotgan eng mutawatir amallardan biri, takbir ham shu. Bular islomning shiorlaridan biri hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda va man yu'azzim sha'irolloh fa innahu min taqval qulub degan, kim Allohni shiorlarini, ya'ni shoirlarini ulug'lasa, u qalbdagi taqvodan degan. Juda ham nozik tomonlardan biri shu, yana Allohni shiorlari deyilgan narsalarni kamsitmaslik kerak, uni o'yin qilmaslik kerak, uni masxara qilmaslik kerak. Bu insonni kufrga tushirish ehtimoli bor. Xuddi shu bilan birga Allohni shiorlaridan biri ilm ham Allohni shiorlaridan biri hisoblanadi. Ulamolar ham Allohni shoirlaridan biri hisoblanadi. Ulamolarga ta'na tosh otayotgan, ulamolarni masxara qilayotgan, ulamolarga nisbatan kamsitayotgan odamlarni qalblarida fisqqa, munofiqlikka, nifoqqa moyillik bo'ladi. Alloh taolo ulardan asrasin. Shu mavzuda aytib qo'yishimiz kerak, shunaqa narsalarni Alloh ulug'lab qo'ygan shiorlarga hurmat qilish kerak. Endi uni aytish to'g'risidagi ma'lumotlar oddiy, hammamiz bilamiz. Ularni menimcha yana fiqhiy kitoblardan ham bir ko'rib olasiz. Shams Rahmiddinov degan kishi, mavlud haqida nima deysiz zomila deb savol beribdi. Mavludda ko'p marta aytyapmiz, mavlud bu ijtimoiy holat, uni sunnat, payg'ambarimizdan bizgacha kelgan deb hech kim aytmaydi. Katta-katta ulamolarimiz, juda ham katta, o'sha nomini eshitsangiz haybatlanadigan ulamolar, Imom Suyuti, Hajar Asqaloniyga o'xshagan juda katta-katta ulamolarimiz mavlud marosimlarini, ya'ni ijtimoiy masala sifatida ko'rishgan, odamlarni unga yig'ilishib salovat aytishligi, Rasulullohni siyratlarini o'rganishliklari to'g'risidagi gaplarni yaxshi istihson amal sanashgan. Hech kim buni sunnat demagan, hech kim Rasulullohdan sodir bo'ldi demagan. Buni bu joyda mavlud deganda rangi ko'karib qoladigan ba'zi birodarlarimiz bor, ular darrov boshlashadi: Rasululloh mavlud qilgan bilar, Rasululloh sahobalar mavlud qilganmi, tobiinlar mavlud qilganmi, salaf solihlardan kim mavlud qilgan deb boshlashadi. Bu savolni juda ko'p narsaga berish mumkin. Payg'ambar alayhisalom qaysi mazhabda bo'lganlar, sahobalarda mazhab bo'lganmi, tobiinlar qaysi mazhabda bo'lgan deb ham bunaqangi savollarni berishadi. To'g'ri, bir-biriga o'xshamasligi mumkin, lekin musulmonlarni islomdagi
asıl maqsaddan to'smaydigan amallarga ulamolar ruxsat berishgan. Bunga Abdulloh ibn Mas'uddan mursal sifatida rivoyat qilingan hadis bor. U kishi aytadilarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha va ajru man amila biha" degan hadis bor. Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat Alloh alam. Aytganlarki, kim bir yaxshilikni, bir yaxshi odatni joriy qilsa, unga amal qilganlarni ajri ham yoziladi degan ma'noda. Shu ma'noda buni o'sha katta-katta ulamolar yaxshilikdan sanashgan. Mavlud amaliyotini u sunnat demasdan bir ijtimoiy majlis sifatida yig'ilishib, salovat aytishib, ulamolar, siyratlar, islomiy bir ta'limotlardan suhbatlashib o'tirishlikni yaxshi amallardan sanashgan. Abdurahmon Mannabjonovich degan kishi domla qoldirilgan namozga har biriga azon va takbir aytilish haqida so'ragan edim deb savol berdi. Ha, tushundim. Demak, qazo qilingan namozlarda har bittasiga azon va takbir aytiladi. Bir kunlik namozni niyat qilsangiz, bomdodga azon aytib, qolganlarga takbir aytib o'qisangiz bo'laveradi. Faqat takbirni hammaga eshittirish shart emas. O'zingiz eshitadigan darajada aytsangiz bo'ladi. Usoma Hamidjon o'g'li degan kishi, bomdod namozidan so'ng jamoat masjid ichida bir-birlari bilan ko'rishishni odat qilib olsa bo'ladimi? Bu odatni qilmagan yaxshi degan ulamolarimiz bor. Rofizalardan joriy bo'lgan deyishgan buni. Lekin jamoatlar o'rtasidagi bunaqangi narsalarni bu sunnat deb qilishligini asosan xatari bor. Sunnat amal deb qilishligini asosan xatari bor. Lekin o'zaro bir-birlari bilan so'rashib, o'sha davrlardagi o'sha qaysidir makonlardagi kishilarni ijtimoiy odatlari bo'lsa va buni ijtimoiy odat sifatida e'tibor qilishsa, bu narsalarga qattiq turmaslik kerak. Chunki o'zi namozga kelishliklari o'zi katta jasorat. Ibodat qilishliklari o'zi katta vazifa. Biz o'zi shu narsalarda tashvish qilishimiz kerak. Namoz o'qimayotgan odamlarni iloji boricha masjidga chaqirishimiz kerak. Masjiddagi odamlarni muammolarini gapirib, ularni namozdan qochirishib yoki sovuq tushirib qo'ymaslikka harakat qilishimiz kerak. Shams Rahmatdinov degan kishi tumor haqida ham so'ragan ekanlar. Tumor joiz emas. Tumorni xususan shu tumor asraydi meni deb yozib olishligi ham joiz emas. Asrashlik, baraka kelishlik hammasi Alloh subhanahu taoloning o'zidan. Bu narsalardan ehtiyot bo'lavorish kerak. Komiljon Bobojonov degan kishi tahoratda a'zolarni yuvganda 2 tomchi suv tomish kerak deganligini tushuntirib o'tsangiz. Tahoratda yuvish deganda yuvishi ta'rifi bor. Yuvish isola deyiladi. Ya'ni yuvishda tahoratda suv oqishligi kerak. Ya'ni qo'lingizga suv olib, o'sha yuviladigan a'zolarning ustidan suv oqib o'tishligi tahorat bo'ladi. G'usulda isobat deyiladi. Namlik yetsa bo'ldi g'usulda. G'usul vojib bo'lgan odam qo'lini ho'l qilib turib, ho'l bo'lmagan joyga mundoq suvni yetkazib qo'ysa bo'ldi. U g'usuliga kifoya qiladi. Lekin tahoratda suv oqishligini shart qilib qo'yishgan. O'sha 2 tomchi tomsin degani suv oqishligi ma'nosiga dalolat qilsin degan ma'noda bo'lgan. Mo'min Ergashmoq degan kishi, peshin namozini oldingi sunnatiga ulgurmagan odam jamoat farzida, keyin jamoat farzidan keyin ikkinchi 2 rakat sunnatidan oldin o'qiladimi yoki keyinmi deb, ya'ni oldingi 4 rakat. Bunda bizni mazhabning o'zida 2 xil gap bor. Ali qorini Muxtasarul Ruqoyaga yozgan sharhlarida ikkita fikrni keltirganlar va ikkalasi ham quvvatlik, bunda ixtiyorlik. Bizda ko'pchilik avval 4 rakatni o'qisin, chunki sunnatni o'rni 4 rakatlik sunnatni o'rni 2 rakatlik sunnatdan avval turadi. Shuning uchun oldin 4 rakatni o'qisin, undan keyin 2 rakatni o'qisin deydi. Lekin ba'zilar aytadiki, o'zi 4 rakatlik sunnatni qazo qilib bo'ldi. Yana 2 rakatlik sunnatni ham o'rnini qazo qilmasdan oldin o'rnida 2 rakatni o'qisin, keyin 4 rakatni o'qisin deydi. Bu ixtilofli gap. Buni kim har kim o'zini ustozidan eshitganiga amal qilgani ma'qul. Kim ustozidan nimani eshitsa, o'shani amal qilgani ma'qul. Masalan, men qazo qilib qo'yadigan bo'lsam, avval 2 rakat sunnatni o'qib, keyin 4 rakat sunnatni o'qiyman. Chunki biz o'sha muxtasarni o'qigan paytimizda
sharhini o'qigan paytimizda namanganlik bir ustozimiz bo'lardi, Abdullohjon domla degan, Lutfulloh Maxsumpochchaning o'g'illari, Alloh kishining umrlarini uzoq qilsin. Shu kishidan o'qiganman va bizni ustozimizdan so'raganimda men shunga amal qilaman degancha shunga amal qilardim. Menga shu ma'qul tushib qolgan va shuni amal qilaman. Endi bu ixtiyoriy o'zi. Siz ustozingizdan qaysini eshitsangiz yoki o'zingizga ma'qul tushganini qilaverasiz. Lekin yoningizdagi odamga bu mavzu talashmaysiz. Aldim ikkini o'qishing kerak edi, keyin to'g'ri o'qishing kerak demaysiz. Ikkalasi ham demak bor gap. Firuz Sahri degan kishi bir jamoatda namoz o'qiganda paypoqqa masx tortadigan yoki zaruratsiz tayammum qiladiganlar bilan qanday muomalada, ya'ni aloqada bo'lish kerak? Endi insoniylik muomalasida yaxshi muomala bo'laveradi, lekin ular namozga o'tadigan bo'lsa, mujtahid ulamolarning ittifoqi bilan namozi namoz emas ularni. Mana ko'rib turibsiz, dalillari suyanadigan dalil emas. Muxtor Shinqiti aytibdilar, ularning dalillari shiyalarning dalillarchaligan emas. Chunki oddiy paypoqqa mahs tortsa, u tahorat bo'lmaydi. Alloh taolo oyog'ini yuvinglar deyapti. Arjulakum faghsilu wamsahu bi ru'usikum va arjulakum. Waghsilu arjulakum o'zi shu. Ya oyog'ingizni yuvinglar deyapti. Uni o'rniga mahsiga kiy bo'lsa, mahsiga mahs tortsa yaxshi. Uni o'rniga haligina qanday shart topilgan javroblar bo'lsa, mana eshelmas degan bor, Turkiyada chiqayotgan. Ularni hech kim paypoq deya olmaydi. Paypoqqa o'xshaydi, lekin asl paypoq emas u. Paypoqdan boshqa narsa u. Javrob u. Mahsi bilan paypoqni o'rtasidagi narsa. Ana shu javrob. O'sha javrobga ruxsat. Lekin oddiy paypoqimizga mundoq tortganingizda oyog'ingiz zanga ko'rinadigan, u bilan ko'chada yurib bo'lmaydigan, suv ichiga o'tib ketadigan narsaga mahs tortib bir odam namozga o'tsa, imomligiga o'tsa, unga iqtido qilib bo'lmaydi. Fiqhi ma'noda iqtido qilib bo'lmaydi. Endi insoniylik ma'nosida salomalik qilaverasiz. Tayammum ham shu. Tayammumning shartlari topilsa, unga tayammum qilish kerak bo'ladi. Uni bilsangiz aytasiz, shunaqa deysiz. Lekin bilmasangiz, siz u imomga o'tsa, siz bilmaysiz, uni o'tib ketaveradi. Lekin biz bilib qo'ygan ma'nodagi ilmimizda shu narsani aytishimiz kerak. Nozim bin Azam degan kishi, assalomu alaykum. Mavzuga taalluqli savol bermayotganim uchun uzr ustoz. Hisob raqamidagi pulni naqd pulga aylantirishda foiz olinadi. Bu narsa deyarli 100% tarqalgan narsa. Shunga fikringiz? Buni alohida mavzu qildik bunda. Ribo degan bir gapni gapirdik, ya'ni suhbat qildik, o'sha suhbatni bir eshitib ko'ring, unda to'la to'kis aytdik. Yana ba'zilar shu to'g'risida gap qo'zg'ashyapti. Bir Facebookda bir jamoat bor. Qiziq jamoat. O'zlari usta plastik bilan shug'ullanadilar, lekin fuqaholik qilyaptilar hozirgi kunda. Xudodan qo'rqing, shu ishni qilib yurgan odamlar. Plastik kartadagi pul, raqamlik pul so'm deb malakalangan va qo'limizdagi naqd so'm ham so'm deb malakalangan. Bularni jinsi bir xil. Narxi har xil bo'lishligi mumkin. Narx har xil bo'lishligi uni jinsini har xil bo'lishligiga dalil bo'lmaydi. Bilal radhiyallohu anhu ni rivoyatlarida Alloh halam bilolmi deya sahobalardan bir kishi omili zakot yig'ib kelganlarida sifatli xurmolarni olib keldilar. Payg'ambar alayhissalom sifatli xurmolarni ko'rib, bu falon joyda bunaqa sifatli xurmo yo'q-ku, nima uchun qayerdan oldinglar buni dedilar. Shunda omili zakot xizmatchisi aytdiki, bu qimmat xurmo, biz arzon xurmolarni olgan edik, uni 2 soasini berib 1 so bundan oldik dedilar. Deganda payg'ambar alayhissalom, voy bu yomon qilibsizlar, zakot bu ribo qilibsizlar, sutxo'rlik qilibsizlar. Aslida 2 kilolik xurmoni sotib, uni puliga 1 kilolikni olishinglar kerak edi. Jinsini o'zgartirishinglar kerak edi deganlar. Mana ikkalasi ham xurmo, bittasi qimmat xurmo, ikkinchisi arzon xurmo. Narxi har xil, lekin jinsi bir xil. Bu ham xurmo, bu ham xurmo. Uni almashtirib qo'yaver, jinsi har xil demaganlar. Jinsi bir xil, u ham xurmo, bu ham xurmo, nomi har xil. Ya'ni uni bittasi arzon xurmo, bittasi qimmat xurmo. Shunday bo'lgandan keyin uni sotib boshqa jinsga olsin deganlar. Xuddi shunsingari kartadagi pullarni, raqamli pulni 100% 100 ming so'mni naqd pulga 80 ming so'mga olsa ribo bo'ladi. Olganim berganim ribo qilgan bo'ladi. Endi dollarga almashtirsa, yuanga almashtirsa, boshqa pulga almashtirsa, unda joiz bo'ladi, narxini kelishtirib gaplashsa bo'ladi. Keyin siz aytayotgandek 100% tarqagan deyapsiz, 100% tarqamagan, bundan ehtiyot bo'lib, Xudodan qo'rqib, riboga aralashmayin deb yurgan
juda ko'p odamlar bor, ular bu ishni qilishmayapti. O'shaning uchun 100% deb bunaqa ko'pchiligini bu gapni ichiga kirgizib yormang. Ba'zi odamlar bu narsani qilishmayapti. Buni bilishganliklari uchun. Tushunarliga, kartadagi pul bilan qo'limizdagi so'm jinsi bir xil. Bir xil jins. Soddaroq qilib aytay, u ham erkak, bu ham erkak. Jinsi bir xil. U xotin, bu erkak emas. O payg'ambar alayhissalom hadislaridagi xurmoni jinsi bir xilga o'xshagan. Faqat narxida har xillik bor. Uni teng-teng almashtirish kerak qo'lidan kelsa. Yordam qilsin o'sha kartasi bor odamlar, pensionerdir yoki xo'jayini eri yo'qdir, oilasi qiynalgandir, yetim yesir boqayotgandir, ularning qo'lida kartasi bor, imkoniyati bor odam borib turib, o'shani 100% sotib olsin, foydalantirsin u odamlarni 80%ga deb pulini yechib, anaqa jinoyat qilmasin. Ya'ni riboga ham aralashib, uni ham xarajga qo'ymasin. Bu ribo hisoblanadi, buning ehtiyot bo'lish kerak. O'sha mavzuni bir eshitib ko'ring, o'shanda yana to'g'riroq to'xtalganmiz. Shams Rahmiddinov degan kishi Ar-Rahmanu alal arshi istava. Bu oyat haqida ham bayon qilib bering iltimos. Shams Rahmiddinov, bu mavzu to'g'risida biz mutashobih bilan muhkam oyatlar to'g'risida alohida suhbat qildik. O'sha joyda biroz to'xtaldik. Bu mavzularga siz balki ahli ilmdirsiz yoki talabi ilmdirsiz. Bu mavzular to'g'risida biz Alloh aytganidek iymon keltiramiz, u yoqqa o'tmaymiz deyish kerak, mavzularga ko'p kirmaslik kerak. Chunki Alloh taolo aynan shu mavzular to'g'risida oyati karimada aytganki, alladina yattabi'un nima edi? Wa amma alladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitna va ibtigha'a ta'wilih degan. Mutashobih oyatlarga shung'iydiganlarning qalbida botiliga moyillik bor degan. Ular fitnaga va uni ta'viliga kirishadilar degan. Va shu narsalarga kirishmaslik kerak. Asosan fitna mana shunga o'xshagan narsalardan chiqqan. Bunga ilmiy ma'noda iymon keltiramiz. Kayfiyatni Allohga topshiramiz deyish kerak. Bo'ldi. Keyin boshqa mavzularga o'tish kerak. Mirzohid Habibullayev degan kishi, assalomu alaykum domla. Abu Hanifa mazhabida Maturidiya degan aqidasini gapirib o'tsangiz, oldindan rahmat o'tdi. Maturidiyani ham oldin dushanba kungi suhbatda ham gapirdik. Maturidiy aqidasi Ahli Sunna val Jamoa aqidasini asoslaridan biri hisoblanadi. Imomul Huda degan laqablari bor, Musahhihi Ahli Sunna degan laqablari bor, ya'ni hidoyat imomi. Imom Maturidiyning bitta laqablari, yana bitta laqablari Ahli Sunna val Jamoa aqidasini isloq qilgan, musahhih to'g'rilagan insonlardan hisoblanadilar. Imom Maturidiyga asosiy ta'na otadiganlar siyosiy ma'noda ta'na otishadi, chunki 600 yil, 700 yil islom ummatini o'ziga birlashtirib, bir jam qilib boshqarib kelgan Usmoniy xilofati Maturidiy bo'lgan. O'sha xilofatni ag'darishlik uchun Imom Maturidiyga ta'na otgan bir jamoat bor. O'sha jamoat hozir ham bor. Ularning bu gaplari siyosiy gaplar. Imom Maturidiyni o'zlarini kitoblarini oldiga qo'yib gaplasangiz, ularni og'zi soqov bo'lib qoladi. Chunki ular hammasi lavozimul qavuldan kelib chiqib gapiradi. Ya'ni o'zi o'qimagan. Imom Maturidiyning kitoblarini o'qimagan, o'qisa ham tushunmagan. U haqida kimdir tanqid yozgan bo'lsa, o'sha maqolani ko'tarib oldingizga olib keladi. Imom Maturidiy mazhabidamiz biz, aqidada, fiqhda Hanafiy mazhabidamiz. Buni bizni diyorlarda shu aksar odamlar, bunga tosh otadigan odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak, ularning gaplariga uchmasligimiz kerak. Mavzu uzunroq, bunga kelajakda to'xtalsak kerak inshaalloh. Usomon Hamidjon o'g'li yana savol beryaptilar. Agar bir kishi o'z ayoliga telefon orqali taloq qilsa, taloq tushadimi? Telefon orqali, maktub orqali, SMS orqali, faks orqali aytsa taloq tushadi. Hammasida taloq tushadi. Taloq masalalarida ehtiyot bo'lish kerak. Bu Alloh subhanahu va taolo musulmon insonlarni lafzini quvvatlik, nomuslik qilib qo'ydi. Bu nomusga xiyonat qilmaslik kerak. Xuda behudaga buni ishlatmaslik kerak. Mavzu kelguncha aytdim. Bu savol bergan birodarimizga tegishli ma'noda emas, umuman hammamizga tegishli. Taloq masalasiga juda ehtiyot bo'lish kerak. U har qanday holatda tushadi. Hatto bir odam uyini ichida hech kim yo'q joyda o'ziga o'zi xotinimni taloq qildim desa, diyonatan taloq tushadi. Diyonatan va qazoan degan narsa bor. Diyonatan taloq tushadi. U hech kimga aytmay yursa ham xotini unga shubhali bo'lib qoladi. Hech kimga aytmayapti. Lekin kimgadir borib aytsa, qazoan tushadi. Kimdir eshitdi uni, ya'ni hukm bo'yicha uni o'rtasini ajratiladi. Taloq tushdi senga deyiladi. Shu, o'shaning uchun bunaqa narsalarda SMS bo'ladimi,
yoki telegramdan yozadimi, boring telefondan aytadimi, qatdan bo'lishdan qat'iy nazar aytsa, u taloq tushadi. Ko'cha jaylavi degan kishi, assalomu alaykum, bankdan qanaqa shart bilan protsentga pul olsa bo'ladi deb so'rayapti. Protsentga pul olib bo'lmaydi. Aha. Domla, mustahab qilishdan oldin kesak yo qog'oz bilan istinjo qilinayotganda har xil qilinar ekan. Ya'ni yoz faslida boshqacha, qish faslida boshqacha. Bu haqda ham ozgina bayon qilsangiz deb. Yo'q, bir xil qilaverasiz. Hozircha shu. Degani? Xo'p. Shams Rahmiddinov. U bir xil, xudo xolasa, suv bilan iloji bo'lsa, bo'lmasa kesak qog'oz bilan ham mustahab qilinaveradi. Poklikka e'tibor berish kerak. Qanday sharoitda bo'lsa ham ko'ngil xotirjam bo'lguncha mustahab qilishlikni aytilgan barcha fiqh kitoblarimizda. Inshaalloh, comment. Savol tushib qoldi. Ustoz Mavridi kelganda ahli ilm va ziyoratlarimizga savol berish, Facebookda ustozlarning postiga comment odoblari haqida ham mavzu bo'lsa yoki tushuntirib berib ketilsa. Juda hozirgi kundagi dolzarb og'riqli mavzulardan biri, ba'zilarini va nomini ham zikr qildim, keyin o'rtada har xil tushunmovchiliklar bo'lganiga o'xshadi, lekin shuni yaxshi bilish kerakki, din ishi bo'yicha dinni bilgan, o'qigan, ustozini oldida ta'lim olgan odamlar gapirish kerak. U usta o'zini ustaligini qilsin, kompyuterchi kompyuterchiligini qilish kerak. Biz masalan uyimizda usta ishlatsak, ustaga aql o'rgatavermaymiz. O'sha ustalarga ham ishlatgan ustalarimiz bor, aql o'rgatib, mana uni mana yerdan ulamaysanmi demaymiz. Aralasak xafa ham bo'ladi. Xuddi shuning singari bu, ustachilikni ham o'ziga barakoti bordir, lekin din bu. Din haqida hamma xohlagan gapini gapiravermaslik kerak. Bu bir, ikkinchidan ulamolarni hurmatini joyiga qo'yish kerak. Ulamolar to'g'risidagi ulamolarning gaplarini ko'tarib, boshqa bir joyda tahlil qilmaslik kerak. Bu oddiy insonlarning ishi emas. Din to'g'risida o'zi bilgan, o'zi tushungan, o'zi e'tirof qilgan ulamolarga ergashish kerak va ularni orqasidan diniga amal qilish kerak. Yo'q, men dinimga o'zim amal qilaman desa o'tirib o'qish kerak. Bir ustozni tizzasiga borib, uyiga borib xizmatini qilib o'qish kerak. Ulamolarimiz aytishadi, 40 yoshgacha fatvo aytmasin deydi ba'zi shu shunga o'xshagan narsalarda. Buni o'ziga yarasha shartlari bor, fatvoni qoida qonunlari bor. O'sha to'g'risida ham alohida mavzular bor. Kitoblarimizda shunaqa narsalarga e'tibor berish kerak, to'g'ri mavzuni ko'tardingiz. Barchalarimiz birgalikda amal qilishimiz kerak. Bu yerda yana bir narsani aytish kerak. Islomda ruhbon sinfi yo'q haqiqatda. Falonchi toifa faqat rohiblar degan gap yo'q. Boshqa dinlarda bor. Bizda yo'q. Lekin bu gapni gapirib olib turib, ha bo'ldi endi unaqa bo'lgan deb usta ham dindan gapiravermaydi. O'qimagan odam u bilmadim deb aytishligi kerak. O'zini tan olishligi kerak. Sadiqmetov Alijon degan kishidan yana savol tushibdi. Birodarim, mavlid masalasida ilm ahlining gapini aytsam, Allohga qaytamizmi ixtilof masalasida yoki ulamolargami dedi. Shunga nima deysiz deydilar. Ixtilofni ilmiy ixtilof bo'lsa qaytasizda. Siz bilan shaxsiy adovatdagi ixtilof bo'lib qolsa, unda o'zingizlar hal qilishingiz kerak uni. Ilmiy ixtilof bo'lsa, mana aytyapmiz, mavlud masalasida katta-katta ulamolar hech qachon uni sunnat deyishmagan, lekin ijtimoiy hodisa sifatida ma'qullashgan, yaxshi amal deyishgan, unga muammo yo'q. Aha. Zulfiqor Oybek degan kishi, domla meni savolimga ham ozgina to'xtalib o'ting yoki Telegramdagi saytingizga keltirsangiz, iltimos oldindan rahmat aytib, uni avvalda ko'rmadik savollarini. Ko'rmadik-a? Komiljon Bobojonov degan kishi, domla Aqidatul Tahoviy kitobini o'qishdan oldin qaysi kitoblarni o'qish kerak deb. Endi kitoblarni shaxs diniy, masalan, aqidaga tegishli, fiqhga tegishli kitoblarni imkon qadar o'qib borish kerak, lekin iloji boricha ustoz bilan o'qish kerak. O'sha Tahoviyni kitobini o'qishdan oldin sizni shogirdni saviyasini ustoz yaxshi biladi, u aytadi, falon kitobni o'qiysan oldin deydi, keyin o'sha tavsiya bo'yicha yuriladi. Ommatan oldin odamlarga falon kitobni o'qing, kimiston kitobni o'qing deb, ya'ni suhufiylik, inson o'zi o'qib turib dinni tushunib oladigan maydonga odamlarni yo'llantirmaslik kerak. Chunki iloji yo'q uni. Din san'at bilan kelayotgan. Ustozlar orqali o'qish kerak. Ustozlar tavsiyasiga amal qilish kerak.
Abdul Hakam Razakov degan kishi, assalomu alaykum domla. Juma xutbasi qancha o'qiladi? Tushuntirib o'tsangiz oldindan rahmat aytaman. Ya'ni qancha deganda agar vaqtini so'rayotgan bo'lsangiz, juma xutbasiga alohida shartlar bor. O'sha shartlar ado bo'lsa, bo'ldi, o'sha xutba bo'ladi. Endi juda cho'zib yuborishlikni makruh sanaganlar bor. Uni vaqtini har bir jumada imom o'zi tayinlaydi, o'zi belgilaydi. Aha. Shams Rahmiddinov yana o'sha istinjo haqida savol beryapti. Sharh-i Buxoriyada har xil qilinadi istinjo deb eshitgandim. Mavizada, ya'ni yozda oldi avrat orqa avratga qarab, ikkinchi kesak bilan esa orqadan oldinga, uchinchi kesakda oldindan orqaga, qish faslida aksincha emas deb yozibdi. Yo, uni bilmadik biz. Bu mavzuni bilmas ekanman men. Aha. Ko'zi jaylab degan kishi, o'sulda ayol uzun soch bo'lsa, hamma sochini yuvish kerakmi? Ummu Salama hadisi urilgan soch to'g'risida tushuntirib bersangiz. O'sha o'rilgan soch bo'lsa, hammasini yuvmasdan sochni asli, ya'ni asli deganda soch chiqqan joylar hol qilinadi ayollarda, qolgan sochlar yuvilmaydi. Agar o'rilmagan bo'lsa, unda hamma soch yuvish kerak. G'usulda sochlarni ikkita sochni orasiga agar suv tegmasa, g'usul bo'lmaydi. Suv yetmasa. Hali aytganimizdek, g'usulda suv yetishligi asl. Tahoratda suv oqib chiqib o'tish kerak. G'usulda shu. Boshni asliga, soch chiqqan joylarni asliga suv tegishligi shart. Bo'ldi. Inshaalloh mana bugungi suhbatimizni shu yerda yakunlaymiz. Alloh barchalaringizga ajr mukofot bersin, qilgan sabrlaringizga Alloh taolo ajr bersin. Xato nuqson kamchiliklarimizni o'zi afv aylasin. Yaxshiliklarimiz bo'lsa, Alloh taolo uni qabul qilsin. Yaxshilarga Alloh taolo barchalarimizni o'zi ilhoq qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga Alloh taolo bizlarni muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum ورحمة الله وبركاته